Bilet narxlari qancha? Bilet narxlari do'stlar, biletni qaysi aviakompaniyadan sotib olgan ishonchliroq? Albatta, biletni qachon va qayerdan sotib olish mumkin? Ayrim bir agentsiyalar do'stlar, O'zbekiston Airways'ning biletlarini sotyapti. Bu qanchalik ishonchli? Karantin sabab uchmay qolib ketdim. Mana biletim vazirat bo'ladim. Yoki boshqa kun ko'chirib beriladim. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shod Vlogs yangi videorolikka xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda bilet narxlari qancha, biletni qaysi aviakompaniyadan sotib olgan ishonchliroq, biletni qachon va qayerdan sotib olish mumkin? Oldin bilet sotib olgan vatandoshlarimiz biletlari boshqa kun ko'chirib beriladi, shu haqida gaplashamiz. Do'stlar, videorolik ko'rib qolding, kanalga obuna bo'lgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini yoq qo'yish singizdan chiqmasin. Videoga like bosing, videodagi fikrlaringiz kommentariyada yozib qoldiring do'stlar. Qanunda videorolikni boshladik. Do'stlar, video rolik boshida nima demoqchiman? Men hech kimning harakatlariga javob bermayman va hech kimni harakat qilishga chorlamayman. Har kimning o'zining shaxsiy fikri va aqliy qobiliyati bor. Do'stlar, ko'pchilik vatandoshlarim menga bilet haqida savol beryapti. Birinchi savollardan biri: bilet narxlari qancha? Bilet narxlari do'stlar, biznes klass, ekonom klass va sanalarga farq qilib har xil bo'ladi. Bu sizning tanlovingizga bog'liq. Ya'ni 9000 rubldan 17000 rublgacha bilet narxlari bor. Ikkinchi savollardan biri do'stlar: biletni qaysi aviakompaniyadan sotib olgan ishonchliroq? Albatta do'stlar, O'zbekiston Airways aviakompaniyasi. Nimagaki do'stlar, birinchidan O'zbekistonning ofitsial aviakompaniyasi, ikkinchidan do'stlar, agar samolyot uchmay qolsa biletingiz 100% vazirat bo'ladi. Uchinchidan do'stlar, agar biletni vazirat qilib olishni xohlamasangiz, biletingiz 100% boshqa kunga ko'chirib beriladi, juda ham ishonchli aviakompaniya. Uchinchi eng ko'p beriladigan savollardan biri do'stlar, biletni qachon va qayerdan sotib olish mumkin? Do'stlar, barchangizga ma'lum, 30-iyungacha O'zbekiston havo yo'llari biletlarni sotishni to'xtatib qo'ygan. Lekin ayrim bir agentsiyalar do'stlar, O'zbekiston Airways'ning biletlarini sotyapti. Bu qanchalik ishonchli, menga noma'lum. Lekin do'stlar, ehtiyot bo'lishingizni maslahat beraman. Keyin do'stlar, Moskvadagi O'zbekiston Airways ofisiga murojaat qilib, 30-iyundan keyin mana shu ekraningizda ko'rib turgan adresga borib do'stlar, biletlarni sotib olishingiz mumkin. 4-inchi eng ko'p beriladigan savollardan biri do'stlar, yana men biletimni martga sotib olgandim, biletimni aprelga sotib olgandim, lekin karantin sabab uchmay qolib ketdim. Mani biletim vazirat bo'ladim. Yoki boshqa kun ko'chirib beriladim. Albatta do'stlar, yoki biletingizni aviakompaniya vazirat qilib beradi, yoki boshqa kunga ko'chirib beradi. Biletingiz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Xoh elektronli bilet bo'lsin, xoh qog'oz bilet bo'lsin do'stlar. Do'stlar, biletlar haqidagi yoki boshqa o'zingizni qiziqtirgan savollarni kommentariyada yozib qoldiring do'stlar. Barchasiga javob berishga harakat qilaman. Siz bilan har doimdek Shod Vlogs kanali bo'ldi do'stlar. Keyingi videorolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling.